Anavi pastdagi qo'shnimiz Nigor boru. Xo'sh. O'sha eriga xiyonat qilayotgan ekan. Tushunmadim. Nimaga paket tashlab yubordingiz? Bilmayman, hayron bo'ldim. Ah, nima, siz hayron bo'lsangiz paketlarni tashlab yuborasizmi? Hayron qolsang, sen ham tashlab yuborasan. Hech ham. Man hayron bo'lsam tashlab yubormayman paketlarni. Yo'q, e. Hmm? Bo'pti, ushachi. O'sha qo'shnimiz Nigor boru, man bilan yuradi. Nima? Ha? Ne tashlab yubording? Ana, sen ham hayron bo'lsang tashlab yuborar ekansan. Yo, siz to'xtang, gap aylantirmang. Nigor man bilan yuradi deysizmi? Ha, seni hayron qoldirish uchun aytdim. Yo'q. Yo'q, to'xtang, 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 to'xtang. Nigor man bilan yuradi deysizmi? Ey, u mani вкус imda emas. Seni hayron qoldirish uchun aytdim. Yur.